Bismillahirrahmanirrahim. Biz o'qishib bitilgan ba'zi atalg'ular haqida to'xtalib, bundan birinchi hikmatni so'zlagan. Ya'ni hukmlarda hikmatga qaramaymiz, sababga qaraymiz deb bularning o'tirsidagi farqlarni yo'l-biriga so'zladik. Endi ikkinchi atalg'u ado qilish. Uningki yana ko'p uchraydigan atalg'ulardan ado qilish, qaytalash, qazosini qilish degan atalg'ular. Bularning qanday farqi bor deganda, ikkinchi al-ada'u, ado qilish. Ado qilish deganimiz ibodatni shariat belgilab bergan vaqtida qilish deganlik bo'ladi. Agar mukallaf deganimiz aqlliq, balog'atga yetgan, shariat hukmlari taklif qilingan kishini ko'rsatadi, musulmon kishini ko'rsatadi. Namozdan vaqtida shu namozning shariat belgilab bergan vaqtida bir rakatini o'qiy olsa, shu vaqtida shu namozining hammasi o'z vaqtida ado qilingan bo'ladi. Uchinchi al-i'ada, qaytalash. Qaytalash deganimiz bir ibodatni shariat belgilab bergan vaqtida yana bir qatim qilish. Nimishqa deganda, ma'lum bir chatoq, ma'lum bir xalal tufaylidan. Mayli u namozni buzg'uchi bo'lsin yoki buzmaydigan bo'lsin. Agar qaytalash o'z vaqtida namozning vaqtida qilinsa, u bir turlik adodan iborat bo'ladi. I'ada demay, ado deymiz. Ya'ni birinchi qatim qilgani fasid bo'lib ketsa, inovasiz bo'lib ketsa, u chaqda qayta o'qig'ini o'z vaqtida ado qilish bo'ladi. Qaytalash bo'lmaydi u chaqda. Agar birinchi qatimliq fe'l fasid bo'lib ketmasa, inovasiz bo'lib ketmasa, u chaqda ikkinchi qatimliqni qaytalash deymiz. Ya'ni u chaqda ahvol qarab yoki birinchi qatimliq farz, ikkinchi qatimliq sunnat, naflar bo'lishi mumkin. To'rtinchi qazo. Qazo deganimiz ibodatni shariat belgilab bergan vaqtida ado qilish fasid bo'lib ketganligi uchun, inovasiz bo'lib ketganligi uchun vaqtidan keyin qilish va yoki o'zr tufaylidan u ibodatni butunlay dal vaqtida qilolmaslik. Masalan, hayzdor ayolningki ro'za tutmasligi yoki kasalning ro'za tutmasligi qatorliqlarga o'xshash. Kasal saqayganda yoki hayzdor ayol hayzini saqagan chaqda qazosini qiladi, ro'zaning qazosini qiladi. Ya'ni vaqtidan keyin bo'lsa-mu qazosini qiladi. Qazo yangi buyruq bilan vojib bo'ladi. Masalan, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mana so'ziga o'xshash, kim namoz o'qimay uxlab qolgan bo'lsa yoki unutib qolgan bo'lsa, uningki vaqti, namozning vaqti esi kelgan vaqtida, shu vaqti shu degandek. Ya'ni bu nima degan gap deganda, namoz o'qinglar, ro'za tutinglar degan asli buyruq. Ammo qazosiga Payg'ambar alayhisolamning mana hadisga o'xshash, masalan, uning boshqa hayzdor yoki kasal kishi saqaygan chaqda ro'zasini tutsin deganda Qur'on va hadislardagi shu buyruqlar yangi buyruq hisoblanadi. Ammo shariatda belgilangan vaqti yo'q bo'lgan ibodatlar, masalan, yaxshilik buyurib, yomonlikdan to'sish deganga o'xshash, buni qilish, ado qilish yoki qazo qilish deb atalmaydi. Qazosini qilish yana sunnatlardan bo'ladi, agar buning qarta dalil kelgan bo'lsa. Ammo Maliki mazhabda faqat farzning qazosi qilindi, sunnatlarning, nafl ibodatlarning qazosi qilinmaydi deb qaraydi. 5-chi atalg'u al-azima va ruxsa. Azima deganimiz ma'lum bir fe'l qarta kelgan hukm. Qanday vaqtida desa, uningda o'zirga qaramay turib, ya'ni o'zirlik emas, o'zir yo'q holatdagi hukm. Masalan, namozni butun o'qish odatdagi ahvollarda va Ramazon ro'zasini tutish, ya'ni kasal emas, hayz emas, safar ustida emas, bunday vaqtda Ramazon ro'zasini tutish vojib. Bunga o'xshash. Bundan boshqa yana normal ahvolda o'likni yeyishning haromligiga o'xshash. Bu shu hukmlar, ya'ni o'zir yo'q holatdagi bu hukmlar azimat deb ataldi. Ya'ni o'zir yo'q holatdagi asli hukm deb tushunsak ham bo'ldi. Ammo ruxsat degan nima desa, ma'lum bir fe'l qarta u hukm qanday vaqtda desa, o'zir bo'lgan vaqtida. Oldidagisi o'zir yo'q holatda azima deb ataldi, hamda o'zir bor holatda ruxsat. Masalan, bu azimadan istisno qilib chiqarib olgan, ayirib olgan. Masalan, musafir kishining namozni qasr qilishi bu ruxsat deb ataldi, o'zir bo'lganligi uchun, o'zirsi safar ustida. Va Ramazonda musafir kishining, safar ustida kishining iftor qilishi, ro'za tutmasligi. Va yana muqim uyda muqim turadigan kishi bo'lsa, ammo kasal bo'lganligi uchun eg'iz ichishi, ro'za tutmasligi.
va yana qiyinchilikda qolgan muttar kishining o'likni yeyishi qatorliqlarga o'xshash. Bular shariat mushu o'zurlar tufaylidan bergan ruxsatdan iborat. Ruxsatning sababi safar bo'lganligi uchun, ammo safarda bir asiy, gunohkor, gunoh ish qilish uchun safarga chiqqan kishiga ruxsat berilmaydi, chunki ruxsat uningga gunoh masiyat qilishga yordam berganlik bo'lib qoladi. Asiy degan yordamga haqliq emas, shuning uchun unga ruxsat berilmaydi. U shu gunohdan, masiyatdan tövbe qilmaydi ekan. Uningga bu safarda ruxsat berilmaydi. Ya'ni namozni qasr qilish, ro'za tutmaslik deganga o'xshash yoki o'lib ketish ehtimoli bo'lganda o'likni yeyish qatorliq o'xshash ruxsat berilmaydi. Bu kitobning muallifi Shafiy mazhab bo'lg'ashqa, bunimi Shafiy mazhab bo'yicha mushta olgan. Chunki ular famanidurra g'ayra bag'i va la adin degan oyatni mushta tafsir qilgan. Ya'ni kimki safarda bag'iy bo'lmagan, ya'ni musulmonlarning imomi qarshi chiqmagan va musulmonlarga ularga tajovuz qilmagan, bunda bo'lsa, ular majbur bo'lib qolsa, shu o'likni yesa, bo'ladi, gunoh bo'lmaydi degan oyatni bular mushta tafsir qilgan. Andan keyin yana boshqa olimlar bag'iy va la adin deganni bag'aya ya'ni izdaydi xolidi degan gap. Unda qiyinchilik bo'lmasmi, o'zining yegisi kelib, shu harom qilingan narsalarni o'zining yegisi kelib yegan bo'lmasa, o'zi xalab yegan bo'lmasa va ma'lum bir miqdorda jinini saqlab qoluvchilik miqdorda uningdan eshib ketmagan adin degan uni oshirib o'tmay yegan bo'lsa, o chaqda harom qilingan cheklangan narsalarni shu vaqtda yesa gunoh bo'lmaydi deb boshqalar shunday tafsir qilgan. Hamda ma'ni Shafiy mazhab bo'yicha shunday tushunganligi uchun, tafsirni shunday tushunganligi uchun bu yerda hukmni shunday olgan. Summa ruxsatu minha ma huwa vajibun. Ruxsatning ichidan vojib bo'lganlari ma, ya'ni Alloh bergan shu ruxsatni tutishingiz vojib. Masalan, noyati qiyinchilik qolgan, o'likni yemasa, o'lib ketadigan, halok bo'lib ketadigan buna kishiga nisbatan o'likni yeb, bir oz yeb, jinini saqlab qolishi kerak. Ondan yana mustahab bo'lgan ruxsat bor. Masalan, namozni qasr qilish va ro'za tutmaslik. Ya'ni safar ustida namozni qasr qilish va ro'za tutmaslik mustahab bo'lgan ruxsat. Undan boshqa yana mubah bo'lgan ruxsatlar, masalan, arayani setish o'xshash. U riba qoidasidan istisno qilib ayrilib chiqarib olingan hukm. Riba ikki xil bo'ladi. Birisi ribal fadl, ya'ni birisi riban nasi'a. Ya'ni ribal fadl deganimiz, masalan, xurmini bir odam 2 kilo xurm bersa, ya'ni bir odam uningga 1 kilo xurm bersa, buni tegishsa, bu ortiq bo'lgan riba. Yani tang bo'lmaganligi uchun bu riba jazon bo'ldi, bu qattiq gunoh bo'ldi. Payg'ambar alayhisalom buni to'sqan, almashtirgan vaqtda chuqur quruq xurmini quruq xurmaga kilosidan o'xshash, uning sifati o'xshash bo'lishi kerak, qo'lma-qo'l naqmdaq almashtirsizlar degan, riba bo'lmaslik uchun. Ammo hamma odamlarningki bo'lib muhojirlarning Madinada xurmliq berib bo'lmaganligi uchun ularningki daraxtning ustidagi ho'l xurmini yegiz kelgan vaqtida Payg'ambar alayhisalom bularga mushu istisno qilib, bu riba qoidasini istisno qilgan holda 5 vasaqdan eshib ketmagan miqdorda, ya'ni 5 vasaq deganimiz 600 necha kilo bo'ladi. Mushuni eshib ketmagan miqdorda yeyish uchun quruq xurmasi bor kishi, xurmliq beg'vo kishining oldiga kelib, sen darxingdagi ho'l xurmangni ko'z mo'ljallab taxminan qancha kilo chiqadi? Shuning asosan bu mening quruq xurmam bilan tegishib bersang, biz daraxtning ustidagi ho'l xurmangdan yesak deb almashtirsa bo'lganligiga Payg'ambar alayhisalom ruxsat bergan. Buni biz bay'ul araya deymiz. Ya'ni bu mubah bo'lgan ruxsatdan iborat. Ruxsatlarning ichidan yana makruh bo'lgan ruxsat. Masalan, qiyinchilik bo'lgan vaqtida ikki namozning o'tirisini jamlab o'qish, ammo buni qilmaslik afzal. Ya'ni namozni jamlab o'qish degan asli safar ruxsat qilingan ish, lekin safar qilmagan ahvol ostida qiyinchilik bo'lib ketdi deb ikki namozni jamlab o'qish ruxsat, ammo makruh. Ya'ni unda qilmasak afzal demoqchi. Masalan, ba'zi doktorlar operatsiya xonaga kirib ketsa, operatsiya qilish uchun kasalni ba'zida 10 soatda chiqish mumkin, bu chaqda namozning vaqti o'tib ketish mumkin. Bu xil ahvol ostida masalan namozni jamlab o'qimoqdan boshqa amali bo'lmay qolish mumkin.
Makruh bo'lgan ruxsatning qatoridan yana safarga chiqqan kishi, ammo uningga ro'za tutsa, jafo mushaqqat bo'lmasa, qulaylik bo'lgan safar bo'lsa, ro'za tutmasligi makruh bo'lgan ruxsat. Bu kimlarning so'zi bo'yicha deganda, bu xil ahvol ostida ro'za tutish afzal deb qaraydigan shu ko'z qarashdagi kishilarning gapiga asosan bu xil qulay bo'lgan jafo mushaqqat bo'lmagan safarda ro'za tutmaslik makruh bo'lgan ruxsat bo'ladi. Lekin unda deb qaramaydiganlarning nazarida safarda jafo mushaqqat bo'lmasa-mu, safardan iborat sabab topilganligi uchun ro'za tutmasligi mustahab deb qaraydi. Hatto ba'zilar, masalan, Zohiriy mazhabdagilar safarlan bo'ladi ekan, o'chaqda ro'za tutmaslik farz deb qaraydi. Va asbabur ruxasi muxtalifatun. Ruxsatlarning sabablari har xil bo'ldi. Bulardan safar, kasal bo'lib qolish, majburlanish, al-jahl bilmay qilish va hukmi kamtuklik, masalan, qulluq o'xshash va aqliy kamtuklik, masalan, mato, sarang degandek yoki badaniy kamtuklik, qiyinchilik, mushaqqat deganga o'xshash. Mush xil sabablar bo'lgan vaqtida ruxsat beriladi. Undan boshqa yana istihoz bo'lib qolgan ayolga namoz vaqti kirsa tahorat elib namoz o'qishga ruxsat berildi uchun undan qon kap to'simi. Undan boshqa yana silis bo'lib qolgan. Bu degani suydik tamchilablam turdigan. Bunday kishilarga namoz vaqti kirsa tahorat evitib, garchi suydik temib to'simi namoz o'qishga ruxsat berildi. Ruxsatning sabablaridan yana umumul balwa, ya'ni baloning umum bo'lishi deganga saqlanğılı bo'lmaydigan ishlar. Masalan, ko'chadagi laylining pokiz ekanligiga hukm qilish ruxsati va mushukning pokiz ekanligining ruxsati, shunga o'xshagan ishlar. Masalan, ko'chadagi laypatqoqlarda nijosatlar bo'lishi mumkin, lekin kimimizga laypatqoqlarning chachrab ketishdan biz saqlanolmaymiz. Bu umumul balva bo'ldi. Shuning uchun shariat bunda saqlanğılı bo'lmaydigan ishlarga nisbatan ruxsat qilgan. Shuning qatoridan shu kiyim-kechaklarga ko'chadagi laypatqoqlar chachrab ketgan vaqtida kiyimingiz pokiz, kiyimingiz maynat emas, shu kiyimlar namoz o'qiyversangiz bo'ladi deb ruxsat qilgan. Undan boshqa yana mushuk asli najis narsa, lekin mushuk uyimizga kiradi, uxlaydi, tamoqlarni yeb qo'yadi, lekin bu saqlanğılı bo'lmaydigan ishlar bo'lganligi uchun shariat masalan mushuk quchuqingizga chiqib o'tirgan bo'lsa, kiyimingiz maynat bo'lib qolmaydi, qachalik tamoqni yeb qo'ygan bo'lsa, qachadagi tamoq maynat bo'lib qolmaydi deb pokiz ekanligiga shariat ruxsat qilgan. Saqlanğılı bo'lmaydigan ishlar bo'lganligi uchun. Al-aslu fi at-tarakhhusi annahu yajuzu liman qama bihi al-uzru an ya'khuza bil azima. Ruxsat berishdagi asli qoida o'zrisi bor odamga azimani tusimi durust, ruxsatni tusimi durust. Qazni qilsa bo'ladi asli qoida. Ya'ni azimani qilsam bo'lam degan yoki ruxsatni qilsam bo'lam degan deb shu ikki ishni kuchlantiradi bir-birisidan. Qaysi kuchli bo'lsa, yana bir tarafdan afzal bo'ladi. Shuni taqozo qiladigan sharoitlar tufaylidan. Ya'ni o'zurlik odam o'zri bor vaqtida shariat bergan ruxsatni qisma bo'ladi yoki asli o'zur yo'q chog'dagi azimani qisma bo'ladi. Wala yajibul akhzu bir ruxsati illa bi dalil. Ruxsatni tutish faqat dalil bilan bo'ladi. Dalil bo'lsa, andan ruxsatni qilamiz, dalilsiz qilmaymiz. Masalan, wala taqtulu anfusakum. Sizlar o'zinglarni o'ltirmanglar dedi Alloh taolo. Bu bir dalil. Shuning uchun Alloh bu kishishdan ansirgan qo'rqqan kishining o'likni yeyishni tark etishi cheklandi. Ya'ni u hayotini saqlab qolish uchun Allohning shu oyatiga amal qilib, garchi o'likni yeyish asli harom qilingan bo'lsa-mu, ma'lum miqdorda yeb hayotini saqlab qolishi kerak. Bu chaqda o'likni yeyish uning nisbatan ruxsatan vojib bo'lgan, farz bo'lgan ruxsat bo'ladi. Agar unaqa qilmasa, halok bo'lib ketsa-chi, bu chaqda u gunohkor bo'ladi. Undan keyin munozir savollarga buni o'zinglar ko'rib javob berib baqsanglar bo'ladi. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk.